sistit kasalligini davolashga qisqacha tushuncha berib o'taman. Bu yerda davolash o'tkazilgan tekshiruvlar, siydik analizi, passiv analizi, uzi tekshiruvlari va boshqa tekshiruvlarga asosan o'tkaziladi. Aniqlangan patogen bakteriyalarga ko'ra dori-darmon belgilanadi. Masalan, ussamning virusiga qarshi vositalar o'tkaziladi. И bu yerda ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan joyi bemorning umumiy ahvoli va sistitga olib keluvchi moyillik holatlarini ham aniqlashimiz kerak. O'sha qanday dorilarni o'tkazsak, asosiy kasallikdan qutulamiz. Bu moyillik holatlari, immunitetsiya holatlari, anatomik funksional buzilish holatlari, siydik yo'llaridagi to'siqlar, siydik tosh kasalligi bo'lishi mumkin, qovoq ichidagi poliplar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, anemiyaning kuchli og'irlik darajasi bo'lsa, unda ham tuzalishda ancha qiyinchilik bo'ladi. Va yengil turmush qurganlar masalan, sistit uchragan bo'lsa, taxminan DSLni to'xtatib turishimiz kerak. Shu holatga e'tibor berishimiz kerak.